muhabbat sınavı. To'yimizdan so'ng yashaydigan uyimizni ko'rgim kelyapti. Suv ichib borishdan avval suratga olib keling. Bahonada oyimga ham ko'rsataman. Oilaviy suratingiz bo'lsa, yana ham yaxshi. To'ydan keyin surpriz bo'lgani yaxshi emasmi? Non sindirilishi bilan xonalarimizni ta'mirlashni boshlayman. O'zimiz istagandek barchasi oppoq rangda bo'ladi. Yo'q, yo'q. Eldor aka, avval ko'rishim kerak. Ha, mayli. Ertaga Telegramdan yuboraman. Suratlarni jo'natgach, Lazizadan xabar kutdim. Kuni bilan 5-6 marta SMS yozib, mendan hol so'raydigan qiz negadir uzoq kuttirdi. O'zim qo'ng'iroq qilsam, raqam o'chirilgan. Ertasiga esa darsdan so'ng uni fakultet xiyobonida kutib o'tirdim. Laziza o'quv binosidan chiqdi-yu, dugonalari qurshovida bino qarshisidagi oshxonaga kirib ketishdi. Voy Laziz, qara Eldor, yoniga bormaysanmi? Yo'q, bir ish qilurdi. Yoniga borginda meni ortiq bezovta qilmasligini tushuntirib qo'y. Ko'rgim kelmayapti uni. Nega? Axir oltoydan buyon Eldor akam deb tilingdan bo'ldimardi-yu. Yorishib qoldilaringmi? Uni ko'rinishdan tuppa tuzuk oilani bolasi deb o'yladim. Kecha degan uyining rasmlarini yuboribdi. Ko'rsatishga ham uyalaman hatto. Uyimi bu, xarobami, nurab yiqilay deb turibdi. Biram tortdan qiz o'zimni o'shuda tasavvur qilsam bo'g'ilib ketyapman. Shunga gaplashishga ham toqatim yo'q. Shunaqa de. Da, ko'nglim qoldi vapshe. Lazizjon, u seni sevadi-ku. Eldor aqlli, ishbilarmon yigit. Kelajakda o'z uyingizni qurib, baxtli yashaysizlar. Nega muhabbatingdan yuz o'g'iryapsan? Bo'ldi. Men qizlarning yoniga boraman. Sen esa unga ayt, ortimdan boshqa yurmasin. Iltimos, yosh, xo'p degan. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum. Salom. Yaxshimisiz, Diyora? Laziza chiqmadimi? Uni kutib turgandim. Ha, rahmat. Bilasizmi, uning vaqti yo'q shekilli. Haliga kayfiyati ham yo'qroq. Balki boshqa kun kelarsiz. Kayfiyatiga mabodo kechagi suratlar sabab emasmi? Bilmasam. Unday bo'lsa, dugonangizga aytib qo'ying. Meni ortiq bezovta qilmasin. Hammasini tushundim. U ketdi. Uni og'itish uchun biror so'z degim keldi, ammo mumchiladim. Oradan bir oy o'tgach, Eldor o'qishni tamomlab ketdi. Biz ham ta'tilga chiqdik. Laziza esa o'sha yosturmushga chiqdi. Men dugonamning allaqachon Eldorni unutib, boshqasi bilan topishganidan bexabar qoldim. Dugonalik hurmati to'yda unga chiroyli tilaklar bildirdim. Bir yil o'tib, meni ham uzatish tashvishiga tushdi. Oyi, nima keragi bor shuni? Men xohlamayman. Sovchilar qo'ymayapti, qizim. U ayol bilan birga ishlaymiz. Necha marta ishxonamga borganimda seni ko'rib yoqtirib qolgan hamkasbim. O'g'lim bilan bir marta uchrasin deb hol jonimga qo'ymayapti. Har kuni seni so'raydi. Bir ko'rgin bolam, ayoqmasa mayli, rad etaverasan. Mayli. Bir marta gaplashaman, tamam. Yoqmasa majburlamaysizlar. Kelishdikmi? Voy, o'zi maylanay, aqlli qizim. Mayli, mayli. Bir gaplashib ko'r, zora yoqib qolsa ajabmas. Ish qilib yoqmasin de. Tavba. Birinchi uchrashuvdan qiz bolani kuttiradigan yigit qanday ham bo'lardi? Kutmayman. Yaxshisi keta qolaman. Shunday deb, endi ketish uchun shaylanib turganimda tasodifan ko'zlarim o'sha tanish chehraga tushdi. Siz? Ochig'i, oyim topgan qiz siz ekanligingizni bilmagandim. Uzr, Diyora, xijolatdaman. Keling, biroz o'tiramiz. Talabalik yillarini eslashamiz. Xijolat bo'lmang. Lazizani so'rasangiz, hozir oilali. Yo'q, meni noto'g'ri tushundingiz. U haqida sira bilishni istamayman. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Shu bilan suhbatimiz ulanib, u yoqdan bu yoqdan so'zlashdik. Uchrashuv so'ngida men unga ichimdagi gapni aytdim. Ko'nglimdan xabardorsiz.
rad qilsangiz ham xafa bo'lmayman. Dugonasini sevgan yigitga turmushga chiqish. Bilaman, buni istamaysiz. Mayli, sog' bo'ling devora. Mayli, siz ham sog' bo'ling. Ertasiga qiz taraf rozi bo'lganini eshitib, ko'nglim allaqanday bo'ldi. Shunda ertalabdan beri qo'lim ishga bormay, Dioraning javobini kutayotganimni payqadim. Keyin ko'nglimdagi savolni Dioraga SMS tarzida ikkilangancha jo'natdim. Uyimning suratlarini yuboraymi? Yo'q. Ko'ngil uyining surati bo'lmaydi. Men kelinlik libosida yangi uyimga qadam bosdim. Keng hovli, naqshinkor darvoza, zinatli xonalarni kutmaganim uchunmi, turmush o'rtog'imga ajablanib boqar, ammo dilimdagi savolni bera olmasdim. Erta tongda uyg'ongach, u mening qo'llarimdan tutib, gap boshladi. Hayotimiz bog'lanar ekan. Senga bir gapni aytaman. Ikki juft avvalo bir-birining yuragida yashaydi. Men hamisha qalbim uyining malikasini izladim. Uni topdim ham. Chin muhabbat egalari hayot sinovlarini yengib birgina soyabon ostida umr o'tkizsalar ham koshona bo'lib ko'rinadi. Men o'shanda dugonangizga o'z uyimni emas, mahallamiz chetidagi ovloq uy suratlarini jo'natgandim. Bu bir sinov edi. Sinovdan o'tmaganlar ko'nglim uyiga begona. Endi esa endi baxtliman. Xo'sh. Ko'ngil uyingdan menga ham joy berasam? Rahmat. Bilasizmi? Siz allaqachon uni zabt etdingiz. Muhabbat sinovi, muhabbat sinovi, yuragim yonadi olomasoli. Baxtga erishish emas oson, imonga tarqalmang gumon. Oyning 15-i yorug', 15-i qorong'u. Oson erishaman deb qilmang orzu, qilmang orzu. Muhabbat sinovi, muhabbat sinovi, yuragim yonadi olomasoli. Baxtga erishish emas oson, imonga tarqalmang gumon. Oyning 15-i yorug', 15-i qorong'u. Oson erishaman deb qilmang orzu, qilmang orzu. Rollarda Eldor O'sarov, Aslzoda Alimova, Fotima Nabiyeva va Sevda Alixanlar bo'ldi. Eng ajoyib sevgi qissalari faqat bizda. E'tiboringiz uchun rahmat.